Yaponiyaning qisqa davrda qudratli davlatga aylanish tarixi. ...1868-yildan Yaponiya o'zining 250 yillik dunyodan yopilib olish davrini tugatdi. Dunyoga ochila boshladi. Tiklanish, ya'ni Meiji davri Yaponiyaning tezkor rivojlanish, okean ortida yig'ilib qolgan ilmlarni jadal o'zlashtirish davri bo'ldi. Keyin esa dunyoga ochilganidan keyin atigi 40 yil o'tib, Yaponiya Xitoyning Sin imperiyasini hamda Rossiyani urushda yengdi. Yaponlar qanday qilib bunga erishdi? Qisqa davrda qudratli davlatga aylanish tarixi bugun hammaga qiziq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Omillar ko'p. Ammo hozirgacha Yaponiyaning rivojiga xizmat qilib kelayotgan o'zgarmagan bir omil bor. Bu ham bo'lsa ishchan millatiga o'ta sodiq yapon siyosatchilari va davlat xizmatchilari. Ularning sifatlari hamda yapon davlatchiligi tizimi qisqa muddatda o'ta qoloq Yaponiyaning jadal rivojlanishiga, kalon dimoq Yevropaning ham Yaponiyani tan olishiga olib keldi. Hammasi davlat farovonligi uchun dunyo ilmini jamlovchi yapon siyosatchilari. 1868-yilda Tokugawa shogunatlik davri tugab, imperator Meiji tomonidan davlat to'g'ridan-to'g'ri boshqariladigan bo'ldi. Hukumat 5 moddadan iborat imperial qasamni e'lon qildi. Uning 5-chi moddasida imperiya farovonligini oshirish uchun ilm-fan butun dunyodan yig'ib kelinishi lozimligi belgilandi. Imperator Meiji va uning vazirlari Yaponiya, Yevropa va AQShga o'lja bo'lib qolmaslik uchun ilm-fanni taraqqiy ettirishga o'sha paytdayoq qaror qilishdi. Buni Yaponiya bir necha usul va bosqichlar bilan amalga oshirdi. Avvalambor dunyo davlatlaridagi sanoat, iqtisodiyot va fanni o'rganish va tadqiq etish uchun missiyalarni jo'natdi. Shulardan biri Evakura missiyasi. Amaldorlar, ilm-fan arboblari va talabalardan tashkil topgan bu missiya 4 oy davomida AQSh va Yevropaning ilm-fan va sanoat markazlarini o'rganib, Yaponiyaga qaytdi. Yaponiyaning dunyoga, dunyoning Yaponiyaga ochilishi boshlandi. Meiji tiklanish davrining ko'zga ko'ringan siyosatchilari, Evakura missiyasi ishtirokchilari, Yaponiyaning dunyo davlatlari tomonidan tan olinishi va zamonaviy bilimlarni Yaponiyaga olib kelishda katta rol o'ynashgan. Korrupsiyalashmagan Meiji davri siyosatchilari. Endigina samuraylikdan chiqqan Meiji davri siyosatchilari va mulozimlari haqida tarixchi Shiba Ryotaroning ushbu davlat shakli nomli mashhur kitobida quyidagilar yozilgan. Meiji davri davlatini yetarlicha muvaffaqiyat qozongan davlat desak yanglishmaymiz. Bunga bir misol poraxo'rlikning deyarli bo'lmaganidir. Aslida siyosatchi, davlat xizmatchisi va ta'lim sohasi xodimlarining poraxo'rligi kabi jamiyat salomatligini buzuvchi narsa yo'q. Bu moddiy jihatdan ham zarar yetkazadi. Ko'p ta'kidlanganidek, Meiji davri hukumatining boshqaruvi natijasida Yaponiyada haqiqatan ham sanoat vujudga kelgan. Misol uchun, po'lat sanoatini qurish uchun katta miqdorda sarmoya yotqizilgan. Agar bu sarmoya shirin xo'rak sifatida o'sha davr siyosatchilari va davlat xizmatchilari tomonidan yeb tashlanganida, po'lat sanoati hech qachon rivojlanmasdi. Shuningdek, maktab universitetlarga kirish imtihoni va turli litsenziya sinovlaridan pul orqali o'tkazish illati mavjud bo'lsa, millat o'zi yashayotgan jamiyatga nisbatan ishonchi so'nadi. Muvaffaqiyat qozonuvchi kuchli davlatlar o'z millatining o'ta qattiq hurmat va ishonchga kira olgani uchun ham shu darajaga yetishadilar. Poraxo'rlikning yomonligi uning millat ruhiyatidagi shijoatni qirib yuborishadi. Katta qoida sifatida aytish joizki, milliy davlat degani
millatni o'zi bilan teng ko'radigan har bir fuqaroga tenglik prinsipi asosida yondashuvchi davlat degani. Siyosatchilar va davlat xizmatchilarining poraxo'rligi esa millatning ustidan kulishi bo'lim, o'z millatini masxara qilishdan o'zgasi emas. Bunday xo'rlikni esa Meiji davrida insonlar boshlaridan kechirmaganlar. Boshqacha so'z bilan aytganda, Meiji davlati poraxo'rlik yo'qligi uchun ham kuchli davlat sifatida muvaffaqiyat qozongan. Kadrlarni imtihon qilishning shaffof tizimi. Meiji davridan keyin ham yaponlar qobiliyatli davlat mulozimlarini yetishtira olishdi. Bunga bir nechta narsa omil bo'ldi. Birinchisi, 2-chi jahon urushidan keyin qabul qilingan davlat xizmatchilari to'g'risidagi qonun bilan davlat xizmatchilarini tanlab olishning shaffof imtihon tizimi joriy bo'ldi. Yaponiya tashqi ishlar vazirligiga ishga kirmoqchi bo'lgan kishi albatta jahon diplomatiyasi universitetini tamomlagan bo'lishi shart emas, balki shaffof imtihondan yaxshi o'tishi kerak. Imtihonlar davlatning turli viloyatlarida o'tkaziladi. Birinchi bosqichdan o'tganlar poytaxt Tokioga chaqiriladi va yana imtihondan o'tishadi. Shunday qilib, tashqi ishlar vazirligiga poytaxtdagi nomdor universitet talabasi ham, chekka viloyat talabasi ham imtihon topshirib ishga kirishi mumkin. Shahar va viloyat hokimliklarida ishlashni istaganlar ham davlat xizmatchilari uchun joriy bo'lgan imtihondan albatta o'tishlari lozim. Katta mansabdor bo'lish yo'lida subyektiv omillar uchrasa-da, iqtidorli talabalarning o'zlari istagan vazirlik va qo'mitalarga ishga kirishlari yo'lida hech qanday to'siq mavjud emas. Moddiy boyliklar haqida doim hisob berib turish tamoyili. Yaponiyada har bir hukumat a'zosi ega bo'lgan boyliklar haqida ommaviy axborot vositalarida ma'lumot beriladi. Bu mutlaqo normaga aylangan. Yer, uy, qimmatli qog'ozlar, bank hisobi raqamlaridagi pullar, hattoki olingan yoki berilgan qarz hammasi haqida ma'lumot beriladi. Universitet bitiruvchisi o'zi bitirgan sohasida ishlashi lozim emas. Yaponiyada har bir inson o'zi bitirgan soha bo'yicha ishlaydi degan qonun qabul qilinmagan. Yuzlab huquq fakultetlaridan o'qigan minglab bitiruvchilar asosan xususiy firmalarga ishga kirishadi. Firma rahbarlari ularga "Sen faqatgina firmamizning yuridik bo'limida ishlashing mumkin" demaydi. Xodimlarni o'qigan sohasiga emas, balki o'zlashtirish qobiliyati, moslasha olish sifatiga qarab ishga olishadi. Undan keyin 3-6 oy davomida ular o'qitiladi, firma yoxud davlat sohasiga moslashtiriladi. Bu uslub qobiliyatli kadrlar eng yaxshi joylarda faoliyat yuritishini ta'minlaydi. Past saviyali kishi Yapon prefekturasiga gubernator bizning tilda hokim bo'lib olishi qiyin. Buning yorqin misolini Tokio universiteti huquq fakulteti bitiruvchilarida ko'rish mumkin. Yaponiya moliya vazirligiga asosan Tokio huquq fakulteti bitiruvchilari imtihon asosida ishga olinadi. Tokiodagi ma'muriy hudud Kasumigasaki. Talaffuz qilish qiyin bo'lgan, ammo o'ta muhim joy. Kasumigasaki Yaponiyaning vazirliklari joylashgan davlat darajasidagi eng muhim qarorlar qabul qilinadigan joy. Bu yerdan davlat boshqariladi. Davlat mulozimlari 30-35 sahifadan iborat Nikkei Shimbun kabi iqtisodiyot va siyosatga oid gazetalarni doimo o'qib borishadi. Bundan tashqari ko'p kitob o'qishadi. Kasumigasakida ajoyib kitob do'koni bor. Shu sabab bo'lsa kerak, odatda yapon mulozimlari o'z sohalarini juda yaxshi bilishadi, keng va teran fikrga ega bo'lishadi. Vazirliklar vazirlar qo'mitasida xodimlarning idoralardagi aylanishi, rotatsiyasi ham mashhur. Bu har bir vazirlik boshqa vazirliklar bilan yaqindan tanishishi maqsadida qilinadi. Ilmga tayanuvchi boshqaruv.
Yaponiyadagi davlat idoralarining yana bir kuchli tomoni o'z tadqiqot institutlariga egaligi. Har bir idora o'z sohasi bo'yicha eng so'nggi yangilik va o'zgarishlardan boxabar bo'ladi. Idoralar ixtisoslashgan universitet professorlari va xususiy firma xodimlari tomonidan tashkil qilinadigan komissiyalar va xususiy firma xodimlari tomonidan tashkil qilinadigan komissiyalar xulosalaridan, tadqiqotlardan foydalanadi. Hisobot va ilmiy ish mualliflarini taqdirlashadi. Misol uchun Yaponiyaning iqtisodiyot, savdo va sanoat vazirligi huzurida RIETI nomli tadqiqot instituti bor. Bu maskan Yaponiya va dunyo olimlarining o'nlab tadqiqot natijalarini e'lon qiladi. Soliq idorasi, adliya vazirligi, qishloq xo'jaligi vazirliklarini esa aytib ham o'tirmayman. Ular olimlar bilan maslahatlashmay ish qilishmaydi. Siyosatchi va davlat xizmatchisi o'rtasidagi farq. Parlamentar monarxiya bo'lgan Yaponiyada siyosatni saylovlarda g'olib bo'lgan partiya vakillaridan tashkil etiladigan vazirlar mahkamasi yuritadi. Siyosiy an'anaga ko'ra vazirlar hukmron partiya vakillaridan tayinlansa-da, har bir vazir 5-6 tagina vazir o'rinbosari va maslahatchisini tayinlay oladi xolos. Quyi bosqich davlat xizmatchilarini vazirlar mahkamasi huzuridagi kadrlar bo'limi rasman tayinlaydi. Ammo barcha holatlarda ularga taqdim etilgan nomzodlar tasdiqlanadi. Bu degani hukumatga qaysi partiya kelishidan qat'iy nazar, vazirlik va idoralar tarkibi o'zgarmaydi. Yangi kadrlar esa o'sha shaffof imtihondan o'tgan kadrlardan shakllantiriladi. Idorani boshlig'i bilan qo'shib to'liq tozalash tushunchasi Yaponiya davlat boshqaruvi tizimiga yot tushuncha. Bu yerda davomiylik va an'analar asos hisoblanadi. Davlat xizmatchilari qonuniga ko'ra davlat xizmatchisining davlat siyosatiga ochiqdan ochiq qarshi bo'lishi uni lavozimda pastlatishga, ishdan bo'shatishga asos bo'la olmaydi. Shaxsi qat'iy himoya qilinadi. Davlat xizmatchilari hukumat, partiya yoki shaxsga emas, balki Yaponiyaga, yapon xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishi kerak. Sankan Gaku hamkorligi uchburchagi. Yaponiyada Kansan Gaku nomli tizim haqida ko'p gapirishadi. San so'zi sanoat va xususiy shirkatlarga nisbatan ishlatiladi. Ya'ni iqtisodiyot. Kan byurokratiyaga nisbatan. Gaku esa universitet, bilim, fan, ta'lim ma'nosini anglatadi. Bu uch soha bir-biri bilan hamkorlik qilishi kerakligiga yaponlar ko'p urg'u berishadi. Bunday hamkorlik uch burchagini ishlatgan holda innovatsion loyihalarni amalga oshirishga harakat qilinadi. Universitet olimlari fikr beradi, sanoat vakillari mablag' ajratadi, hukumat esa qo'llab-quvvatlaydi. Kerakli ma'muriy va qonunchilik o'zgarishlarini kiritadi. Bu usulning muvaffaqiyatida iqtisodiyot, savdo va sanoat vazirligining o'rnini e'tirof etish zarur. Tashqi savdo va investitsiya ishlariga mas'ul bu davlat idorasi o'zida eng kuchli yapon kadrlarini birlashtirib, yapon shirkatlari yo'lini dunyoga ochishga yordam beradi. Vazirlik tillarni chuqur bilgan kadrlarni o'zida jamlagan, dunyo hodisalarini yaxshi tahlil qiladi. Xodimlari mamlakat sanoatining rivojlanish yo'nalishini belgilashda muhim o'rin tutgan va tutmoqda. Jamiyat oldida javobgarlik. Yaponiyada siyosatchilar jamiyat oldida javobgar ekanliklarini yaxshi his qilishadi. Masalan, vazirlik ishida sezilarli kamchilik yuz bersa, vazir garchi bevosita o'zi aybdor bo'lsa ham va garchi sohadan umuman ketmasa ham, jamiyat oldida uzr so'rash ma'nosida iste'fo beradi. Savdo va sanoat vaziri Akira Amari mablag'larni ishlatishda yetarlicha e'tiborli bo'lmagani uchun xalqdan kechirim so'rab ishdan bo'shagan. Imamura, tiklanish vaziri Tohoku regionida yuz bergan tabiiy ofat bo'yicha gapirib turib, bu voqea Tohoku hududida ro'y bergani yaxshi bo'ldi. Poytaxt Tokioda yuz berganida juda katta zararga uchrardik degan gapi uchun ishdan ketgan. Inada mudofa vaziri Yaponiya mudofa kuchlarining janubiy Sundandagi faoliyati bo'yicha ba'zi ma'lumotlarni berkitgani uchun iste'fo bergan. Sakurada olimpiada vazirim Tohoku regionida yuz bergan tabiiy ofat bo'yicha hududning tiklanishidan ham muhimrog'i bu parlament deputati ma'nosidagi gapi ofatdan zarar ko'rgan aholini xafa qilgani uchun ishdan ketgan. Kawai adliya vaziri xotini saylovchilarga qonunda belgilanganidan ko'proq moddiy yordam ko'rsatganligi uchun bosh vazir yordamchisi lavozimidan ketgan. Qonun doirasidagi boshqaruv prinsipi
davlat xizmatchilari qonun doirasida boshqaruv qoidasiga qattiq rioya qilishadi. Unga ko'ra ijro organi qonunlar bilan belgilangan vakolatlari doirasidan tashqariga chiqmasligi lozim. Biron bir qonun jamiyat manfaatiga zid kelib qolsa, unda bu qonunni parlament o'zgartirishi kutiladi. Vakolatlarni suiiste'mol qilish Yaponiyada kechirilmaydi. Ba'zi salbiy chizgilar. Yaponiya parlamentar monarxiya bo'lgani uchun davlat rahbarini aholi to'g'ridan-to'g'ri saylov orqali saylay olmaydi. Boy kambag'al farqi tobora kattalashib boryapti. Kuchli raqobat muhiti yapon yoshlarini juda yoshlik paytlaridan qo'shimcha to'garaklarga qatnab, bilim va ko'nikmalarini oshirib borishni talab qiladi. Yaxshi to'garakka qatnash, yaxshi maktabga kirish, nufuzli universitetda o'qish keyinchalik markaziy idoralar imtihonidan o'tish imkonini oshiryapti. Buni esa daromadi past oilalar ko'tara olmaydi. Markaziy idoralarga bo'ladigan sinovlar ochiq va teng shartlar asosida o'tsa-da, imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tgan talabalarning 70% o'ziga to'q xonadonlardan chiqqanligi yaqinda o'tkazilgan statistik ma'lumotlardan aniq bo'ldi. Endi esa Yaponiyaning ta'limiga oid qiziqarli faktlarni e'tiboringizga havola etamiz. Birinchi fakt: maktablarda ishqiy romantik munosabatlarga yo'l qo'yilmaydi. Ikkinchi fakt: Yaponiya maktabi o'quvchisi maktab bufetiga kirmaydi. Sinfxonalarga davlat tomonidan uyushtirilgan ovqat olib kelinadi va o'quvchilar ularning hammasini yeyishga majbur hisoblanadi. 3-chi fakt: Yapon maktablarida yozgi kanikul berilmaydi. 5 haftalik ta'tillar o'quv yili davrida beriladi va o'sha davrda ham o'qituvchilar o'quvchilar bilan muttasil shug'ullanib keladi. 4-chi fakt: Maktabda farrosh yo'q. Bu vazifani o'quvchilarning o'zi bajaradi. Shuning uchun ham o'quvchilar hech qayerga ortiqcha narsalar tashlamaslikka va maktabni iflos qilmaslikka harakat qiladilar. 5-chi fakt: o'quvchilarning turli tuman soch turmaklari va lak bo'yoqlarga ruxsat etilmaydi. 6-chi fakt: Yapon bolalari boshlang'ich sinfdan keyin forma kiyishga o'tishadi. 7-chi fakt: har bir yapon o'quvchisi suzishni bilishi shart. Maktablarda tashkil etilgan basseynlarda hammaga suzish darslari o'tiladi va ular bu san'atni juda yaxshi egallagan bo'lishlari shart. Sinovdan o'ta olmagan o'quvchi boshqa o'qituvchida qaytadan mashg'ulotlarni o'tib, keyin takroriy sinovdan o'tkaziladi. 8-chi fakt: maktabda bir o'quvchining o'z iqtidori bilan alohida ajralib turishiga yo'l qo'yilmaydi. Iqtidorsiz o'quvchining o'zi yo'q degan tushuncha yapon ta'lim tizimida ustuvor. Yapon maktabi har bir o'quvchini teng va betakror deb biladi va ularni har taraflama tayyorlashga yo'naltirilgan. Yaponiyaga oid qiziqarli faktlar hali talaygina. Yaponiyada Avliyo Valentin kuni qizlar mayl bildirib, sovg'alarni yigitlariga taqdim qiladilar. Bunday urf-odat qachon paydo bo'lgani aniq ma'lum emas. Biroq yaxshi tarafi shundaki, to yigit o'zida dalda topib, qizga taklifni aytgunicha, qiz birinchi bo'lib to'yga roziligini aytib bo'ladi. Yaponiyada go'sht va baliq arzon turadi, ammo mevalar juda qimmat. Bir dona olma 2 dollar turadi, banan shodasi esa 5 dollar. Eng qimmat meva qovun. Bir dona shirin qovunning narxi Tokioda 200 dollargacha boradi. Or-nomus Yaponiyada hali ham asosiy omil hisoblanadi, hatto siyosatda ham. Oxirgi premyer-ministr saylovoldi va'dalarini bajara olmaganligi uchun iste'foga chiqishga qaror qildi. Undan avvalgi vazirlar ham shunday yo'l tutishgan edi. Yaponiya kichkina mamlakat bo'lishiga qaramay, bu yerda juda ko'p katta narsalar bor. Masalan, bu yerda dunyodagi eng qimmat ko'ngilochar bog'i Disney Sea bor. Shuningdek, dunyodagi eng baland Amerikacha tepaliklar mavjud. Tokioda dunyodagi eng rivojlangan metro tizimi mavjud. Eng katta temir yo'li tizimi ham shu yerda va eng katta yo'lovchilar chorrahasi ham bor. Yaponiyada qor odam uchun dumaloqdan emas, 2 dumaloqdan yasaladi. Bu yerda ham yaponiyaliklar ajralib turadilar. AQShda Coca-Cola bo'lganidek, Yaponiyada polkovnik Sanders Rojdestvoning eng asosiy ramzidir. Rojdestvo arafasida yaponlar oila a'zolari bilan birgalikda KFC'ga borishni va tovuq qanotlarini yeyishni xush ko'radilar. Yaponiyada hozirgi kunda ham 30% to'ylar xuddi bizdagi kabi ota-onalar tomonidan uyushtiriladigan sovchilik va kelin ko'rishdan keyin bo'lib o'tadi. Yaponiyaning barcha shimoliy hududlaridagi shaharlarda qishda qor yog'ganda ko'cha va trotuarlar isitiladi. Shuning uchun yo'llar yaxlamaydi. Qorni tozalashning ham keragi yo'q. Juda qulay. Yaponiyada
chekuvchilar uchun liberal qonunlardan biri mavjud. Aeroport hamda temir yo'l platformalaridan tashqari hamma joyda chekish mumkin. Yaponiya imperiya unvonini saqlab qolgan oxirgi mamlakatdir. Yapon imperatorlik shajarasida hech qachon uzilish bo'lmagan. Hozirgi kunda hukumat tepasida turuvchi imperator Naruhito, eramizdan avvalgi 711 yilda Yaponiyaga asos solgan birinchi imperator Zimunning avlodidir. Yaponlar doimo ovqat haqida gapiradilar. Ovqatlanayotgan vaqtda ham taomning mazasi haqida tinmay aytadilar. Ovqatlana turib, taomning naqadar mazali ekanligi haqida aytmaslik hurmatsizlik hisoblanadi. Yaponiyada gastarbayterlar yo'q. Bunga oddiy qonun orqali erishilgan. Chet ellik ishchini olish uchun ruxsat berilgan eng minimal oylik ish haqqi yaponiyaliklarning o'rtacha ish haqqidan yuqoridir. Shunday qilib, yuqori maosh to'lanadigan mutaxassislar uchun mamlakatga yo'l ochiq, biroq malakasi bo'lmagan kelganda ish kuchiga muhtojlik yo'q. Qora ishlar mahalliy aholining o'zidan ham ortmaydi. Ajoyib yechim. Dunyoni mashhur Fuji tog'i xususiy yer hududida joylashgan. Hangyu ibodatxonasida 1609-yilda Segun bu tog'ini ibodatxonaga hadiya qilganligi haqidagi hujjat saqlangan. 1974-yilda Yaponiyaning oliy sud qozisi ushbu hujjatning haqiqiyligini tasdiqladi va tog'ni ibodatxona ixtiyoriga topshirishga majbur bo'ldilar. Chunki Yaponiyada shaxsiy mulk o'zgartirilmaydi. Yapon tili xushmuomalalikning bir necha pog'onasidan iboratdir. So'zlashuv uslubi, ehtirom ifodalovchi, muloyim hamda o'ta muloyim muomala. Ayollar doimo ehtirom ifodalovchi uslubda, erkaklar esa so'zlashuv uslubida gapiradilar. Yapon tilida yil oylarning nomi yo'q. Buning o'rniga ular oylarni raqamlar bilan belgilaydilar. Masalan, sentyabr oyi 9-oy deb ataladi. Yaponiya mana etnik mamlakatdir. Aholisining 98.4%ini etnik yaponlar tashkil etadi. Yaponiyada mahbuslar saylovlarda ovoz berish huquqiga ega emaslar. Yaponiyada delfinlarning go'shtini yaxshi ko'rib yeydilar. Delfin go'shtidan sho'rva, kabob tayyorlaydilar. Ba'zan esa delfinlarni xomligicha ham tanovul qiladilar. Delfinlarning go'shti juda mazali, baliqnikidan farq qiladi. Tokio dunyodagi eng xavfsiz megapolisdir. Tokio shunchalik xavfsizki, 6 yashar bolalar jamoat transport bilan mustaqil ravishda bemalol foydalana oladilar. Bu haqiqatan ham fantastika. Yaponlar tashqi dunyoni xavfli deb biladilar va siyosat qilishdan cho'chib turadilar. Ularning fikricha dunyodagi eng xavfli mamlakat AQShdir. Yaponiya konstitutsiyasining 9-chi moddasida mamlakatning shaxsiy armiyasi bo'lishi hamda urushlarda qatnashishi taqiqlanadi. Yaponiyada o'quv yili 1 aprelda boshlanadi hamda 3 trimestrga bo'linadi. O'quvchilar apreldan iyulgacha, so'ngra sentyabrdan dekabrgacha va nihoyat yanvar oyidan martgacha tahsil oladilar. Yaponiyada axlat baklari yo'q, chunki har bir chiqindi qayta ishlanadi. Chiqindilar 4 turga bo'linadi. Shisha, yondiriladigan, qayta ishlanadigan hamda yondirib bo'lmaydigan turlar. Chiqindilarning har bir turi haftaning ma'lum kunida olib ketiladi. Shuning uchun ham axlatlar turlariga qarab haftaning ma'lum kunida tashlanadi. Bunday qonunga rioya qilmaslik jazolanadi va katta jarima solinadi, taxminan 1000 dollar. Yaponiyada nafaqa juda kam. Davlat qaramog'idagi yolg'iz qariyalarga beriladigan eng maksimal ijtimoiy to'lov 30 ming yenni tashkil etadi. Bu 300 dollar atrofidagi pul. Majburiy nafaqa sug'urtasi ham yo'q. Shuning uchun har bir yaponiyalik o'z qariligi haqida o'zi qayg'urishi kerak. Yaponiyada transport to'lovi juda qimmat. Eng arzon metro chiptasi 140 yen turadi, ya'ni 1,5 dollar atrofida. Yaponiyada avval erkaklarga xizmat ko'rsatiladi, so'ngra ayollarga. Restoranda ham oldin erkakka ichimlik olib kelinadi, ana undan keyin ayolga. Do'konlarda ham shu ahvol. Salomlashganda ham eng avval erkak kishi bilan so'rashiladi. Yaponiyaliklar katta mashinalarni haydaydilar. Kichik hajmdagi city car avtomobillarini hattoki tirband Tokioda ham uchratish amri mahol, biroq jiplar tiqilib yotibdi. Yaponiyada choychaqalar qat'iyan taqiqlangan. Mijoz sotuvchi yoki xizmat ko'rsatgan xodimga ko'rsatilgan miqdordagi pulni to'lar ekan, ular bilan teng ekanligini ta'kidlagan bo'ladi. Agarda mijoz ortiqcha pulni choychaqa o'rnida tashlab ketsa, bu bilan o'zining ustunligini namoyish qilgan hisoblanadi. Choychaqasi esa sadaqa deb qabul qilinadi. Yaponiyani aholisi zich joylashgan mamlakat sifatida misol keltirishadi.
Aslida har bir kvadrat kilometrga 330 nafar odam to'g'ri keladi. Bu ko'rsatkich Belgiya va Isroildan ko'ra kichikroqdir. Rivojlanish jadal sur'atda amalga oshmoqda. Bundan 20 yil avval kelajak narsalari deb atalgan yangiliklar bugungi kunda Yaponiyani egallab olgan. Taksilarning avtomatik eshiklari, mevalardan tortib tayyor pishirilgan sho'rvalarni sotadigan avtomat shoxobchalar, poyezdlar ham fantastik ko'rinishda. Yaponiyadagi telefonlarga kataklizm vaqtida millatni ogohlantiruvchi favqulodda tizim o'rnatilgan. Qandaydir halokat sodir bo'lganda kuchli ovozli signal ishga tushadi va odamlar o'zlarini qanday tutishlari kerakligi haqida tushunchalar beriladi. Yaponiyada talonchilik umuman sodir bo'lmaydi. Tashlandiq uylardagi narsalar qanday qoldirilgan bo'lsa, shundayligicha turaveradi. Buni ko'rgan chet ellik sayyohlar hayron qoladilar. Yaponiyada jinoyatchilarni qatl qilish jazosi saqlanib qolingan. Qatl qilish jarayonida mamlakatning adliya vaziri ishtirok etadi. Yaponiya zo'ravonlik va odam o'ldirish jinoyatlari eng past ko'rsatkichga ega. Yaponiya o'rtacha umr ko'rish davomiyligi dunyo bo'yicha eng yuqori o'rinda. Yaponiyada imzo o'rniga maxsus shaxsiy muhr bosiladi. Bunday muhr har bir yaponiyalikda bor va undan kun davomida ko'p marta foydalaniladi. Uni istalgan do'kondan sotib olish mumkin. Yaponiya poyezdlari kechikmaydigan yagona mamlakatdir. Yaponiyada sovg'ani uni bergan odamning oldida ochish hurmatsizlik hisoblanadi. Sovg'ani keyinroq xoliq qolganda ochish kerak. Yaponiyada mulk huquqiga qat'iy amal qilinadi. Shuning uchun ham bu yerda 1000 yillik tarixga ega bo'lgan o'nlab kompaniyalar hali ham o'z faoliyatlarini davom ettirmoqdalar. Masalan, Hoshi Ryokan mehmonxonasi 718 yildan beri ishlab kelmoqda. Uni bir shajaraning 46-chi avlodlari boshqarib kelmoqda. Yaponiyaning 3dan 2 qismi o'rmonlar bilan qoplangan. U yerda xususiy o'rmonlar kesilishi taqiqlangan. Biroq Yaponiya tropik o'rmonlardan olingan yog'ochning 40%ini iste'mol qiladi. 1992-2002 yillarda, ya'ni 10 yil davomida Yaponiya dunyodagi xalqaro yordam bo'yicha eng yirik donor hisoblangan. Bugungi kunda o'zi ham shunday yordamga muhtoj bo'lgan Yaponiyani unutish kerak emas. Yaponiyada yagona markaziy isitish tizimi yo'q. Hamma o'z uyini o'zi qo'ldan kelgancha mustaqil isitadi. Video ma'qul kelgan bo'lsa, uni do'stlaringizga ham ulashing. Like va izohlaringiz bilan Ekspert Mediani qo'llab-quvvatlang.